Peruda shunday shahar bor. La Rinconada. Shahar dengiz sathidan 5100 metr balandlikda joylashgan bo'lib, ushbu shahar deyarli tashqi olamdan uzilgan desak noto'g'ri bo'lmaydi. Shaharcha Ant tog'lari tepasida joylashganligi sababli harorat hamisha 0 gradusni tashkil qiladi. Shahar aholisi aniqrog'i faqat erkaklar oltin konida ishlashadi. Bu yerda boshqa ish ham yo'q albatta. 2001-2009 yillar mobaynida oltin talvasasi shahar aholisi sonini 30 ming kishiga ko'payishiga sabab bo'ldi. Oltin kon ishchilari bu yerda jahonning boshqa mamlakatlariga o'xshab katta maosh olishmaydi. Ularga shunday imkoniyat berilganki, bu hammani qiziqtirib qo'yadi. E'tibor bering. Har oyning so'ngidagi topilgan oltin kon ishchisining shaxsiy mulki. Boyish maqsadida kelib ishlovchilar soni bugungi kunga kelib 50 ming kishiga yetdi. Shaharda hatto ichimlik suvi u yoqda tursin, yuvinish uchun suv ham yo'q. Shaharcha yaqinida atigi bitta ko'l bo'lib, u ham kon sababli tsianit bilan zaharlangan. Bundan tashqari shaharchada sanitariya va gigiyena qoidalari deyarli yo'q. Aholidan chiqqan axlatlarni tashlash uchun maxsus joy yo'q. Axlatlar aholining hamisha hamrohi. Kimdir ularni yoqib yuborsa, kimdir tog' tepasiga chiqarib tashlaydi xolos. La Rinconada aholisi bo'sh vaqtlarini faqat barda o'tkazishadi. Shaharchada bundan boshqa boradigan joy yo'qligi hech kimni hayron qoldirmaydi albatta. Negaki bu yerga kelganlarning barchasi bitta maqsad bilan oltin uchun kelishgan.